Qizlarim turmushga chiqayotganda meni xotinim har bittasiga uyingda tursin deb o'tgan kunlarda sovg'a qilishgan. O'ylaymanki, kitobdan katta sovg'a yo'q. Kiyim kiyasan yirtilib ketadi, bu bo'ladi, u bo'ladi, u bo'ladi. Bitta kitob uyingga kirsa, nechta odam o'qiydi? Kitob o'qimagan odam bebaxt odam. Internetda bunday o'qisang bir badiiy asarni ham bir qaytarib rohatini qila olmaysan. Telefonda yoki kompyuterda kitobni olib varaqlayverasan-da. O'sha joyiga kelib, voy, mana buni qarang, qanday yaxshi she'r. Bir katta romanni olib haligi joyni topguncha kitobni 2 minutda topasan. Kitob o'qish lazzatini bilmaslik deyarli juda katta olamdan bebahra qolish. Kitoblarda ham avji bor. Qo'shiqday haligi kitobga intilib yetiladi. Falonchani, oy, Navoiyning kitobi tomligiga kelib borib olmasam bo'lmaydi degan gap ichida aylanib turaveradi. Aylanib turishi kerak. Shu qadar ishqiboz bo'lish kerak. Shu kitobni olmasam bo'lmaydi degan bir nima bo'lishi kerak. Qo'lida so'ng so'zlar kitob turibdi. Shu kitob chiqqanda boysundan bitta oila, bilmadim 50 tami 60 ta oldim, o'qib chiqishdi, keyin 3 ta 4 ta olib ketishdi, keyin uni yonida falonchaga ham kerak deyishdi, keyin o'zlari kelib topib, sotib olib ketib, bir 50 ta ko'proq kitobni olib ketishdi. Uni pulku. Men sotmayman-ku, u kimdir sotadi-ku, chiqargan odamlar sotadi-ku. 50 ta kitob ham oladimi odam? Shunaqa adabiyotda ishqibozi, shunaqa katta odamlar bor.